Rossiya tarafga qaraymiz deganimda yana kech qoldim. Kontakti boshlab qo'ydi. Pavel Durov. Pavel Durovga yozganman. Senga o'xshagan proyekt qilyapman Avstraliyada. Men seni bilaman degan. Bo'ldi, keyin menga investor bo'lgin degan. Men xo'p, bo'laman deganman. $100,000 ga kelishganmiz. Lekin yana bitta xato qilganman. 20% ga kelishganmiz. Men $100,000 berishim kerak edi, men 20% olishim kerak edi. Oxirgi paytida men 51% berasan deb turib olganman.